og'ir sanoat mamlakat iqtisodiyotida muhim o'ringa ega. Murakkab ishlab chiqarish jarayonlari kechadigan ushbu sohada mehnat muhofazasini ta'minlash bosh omil. Boisi unda baxtsiz hodisalarning sodir bo'lish ehtimoli yuqori. Turli ko'ngilsizliklarni oldini olish uchun esa doimiy nazorat va malaka muhim o'ringa ega. Ayni masalalarga Olmaliq kon metallurgiya kombinatida ham asosiy e'tibor qaratilgan. Ta'kidlash kerakki, kombinatda 2024-yilning 1-choragida mehnat muhofazasi bo'yicha zaruriy vazifalarning amalga oshirilishiga 36 milliard 428 million so'm mablag' ajratildi. 1-chorak yakunlarini tahlil etish maqsadida mas'ullar ishtirokida hisobot yig'ilishi bo'lib o'tdi. Tog'kon geologiya va sanoat xavfsizligini nazorat qilish inspeksiyasi vakili Muzaffar Boltayev, Olmaliq kon texnika inspeksiyasi boshlig'i Hikmatilla Maysubov, kombinat bosh muhandisi Sergey Laryonov, korxona mehnat muhofazasi va texnika xavfsizligi bo'limi boshlig'i Shuhrat Jo'rayevlar boshchiligida olib borilgan yig'ilish avvalida o'tgan vaqt oralig'idagi vazifalar tahlil etildi. Bugungi kunda Olmaliq kon metallurgiya kombinati 35 mingdan oshiq mehnat jamoasiga ega. Ular orasida 24 mingdan ziyodi murakkab mehnat sharoitlarida faoliyat olib borishadi. Yig'ilishda xodimlarning malakasini oshirish bilan bir qatorda doimiy nazoratni ta'minlash lozimligi ta'kidlandi. Boisi hisobot davrida bo'linmalarda 800 dan oshiq zaruriy qoidalarning buzilishi holatlari kuzatilgan va ularning katta qismi tashkiliy masalalarga e'tiborsizlik bilan bog'liq. 3 oylik sarhisob bo'yicha kombinat konlarida 341 ta, fabrika va zavodlarda 260 ta tartib buzilish qayd etilgan. Shuningdek, transport sohasida qoida buzilishi 200 dan oshiqni tashkil etgan. 3000 yaqin tekshiruvlar davomida 8000 dan oshiq qoida buzilishi aniqlangan. Mas'ullar tomonidan har bir bo'linma qat'iy ogohlantirilib, kombinatda 3 oy davomida Olmaliq metallurg qurilish tresti, Angren kon va shaxta qurilish boshqarmalarida 3 ta baxtsiz hodisa kuzatilib, bittasi og'ir holat, ikkitasida o'lim holati qayd etilgani keltirildi. Yig'ilishda zavod, fabrikalar, konlar va bo'linmalarning mas'ullariga mehnat tartibi aks etgan qo'llanmalardan xodimlarni ogoh etish, mehnat faoliyatida nazorat doimiy ta'minlash muhimligi, shuningdek, auditorlik tekshiruvlari, ishchilarning kasbiy malakasini oshirish, qayta tayyorlashga muhim e'tibor qaratish lozimligi ta'kidlandi.